Hop, uzum olishimiz kerak. Mo'rida mana shu uzumdan yeb ko'rchi, ol. Ol. Manmi? Ha, ol, ol. Yechi. Ha? Ha, yaxshi ekanmi? Yo'q. Bo'ldi, olamiz uzumdan. Ha, mondan yeb yo, yo, mo'ri sen yeb ko'rchi man. Ha, ye. Ye. Mo karamdan ham yechi. Yeb ko'rchi. Yaxshimi? Zo'r ekan. Toy, toy. Ha, toy. Akamiz siz ko'pgina yaxshi ko'rar ekansiz, menga hech narsa bermayapti, hamma narsani akam yeyapti. Man hech keragim yo'q, o'zi bilaman, ha. Yo'q, toy, unaqa emas. Akangiz bozorda narsalar yeb qornini to'qlab olsa, uyga borib ovqat yemaydi. Лишний расход dan qutulamiz. Biz ham shu yerda nimadir yeb olaveraylik. Yo, endi nimadir aynigan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun birinchi mo'rida yeb ko'rsin. O, голова, o'zizga tortgansiz. Dada, nima, men odam emasmanmi? Ha, mo'rida sani oshqozoning ot oshqozon, hech nima qilmaydi. Hali-ku kecha yeding-ku. Siz menga uni shokolad dedingiz-ku. Ha, endi bilish kerakmi, shokoladmi, kesakmi? Ketdik, toy. Nima qoldi, toy? Сгущённый молоко olaylik. Amaga arava kerakmi?